Soat 2 bo'lyapti. Bacham, uxlasangiz bo'lmaydimi? Ertaga ishga borasiz. Sizga nima bir, onasini yeymisan? Manda emchagi katta qizni kuzatib o'tirishga jigarim, sizga nima bor? Savol sizga. Uxlasangiz bo'lmaydimi? Kayf qilib bilan bitta chap qo'lingizni, o'ng qo'l, mayli, chap qo'l, o'ng qo'lingiz solmangu, lekin chap qo'lni shoshonchaga solib, kayf qilib uxlasangiz bo'lmaydimi? Yo'q, man Moskvada ham o'shasi. Kelasi yo'q. Mana bu bachamga, mana bu bacham uyqu yo'q, mana bu bachamga. Yurishni qaranglar, mana bu bachamga. Bu bachamga qo'toq. Ayasi bo'lsa uxlasa, mana shu mammasini ustida chiqib yotib uxlasa-da. Deydi. Aytyapman, shu ayasi onasini sizga mammasi ustiga chiqarib uxlasa, mana shu butun umidliklar ko'cha. О, дедуля ты мой. Tog'a, bu oxirgi marta bu tishni kim urib sindirgan? Aa, Rashidami? Oh, balla, belgili kuchingiz bor ekan holiyam unda. Men sizga nima tug'ib beray? O'g'il tug'ib beraymi, qiz tug'ib beraymi? O'g'lingiz ham bor ekan, qizingiz ham bor ekan. Boray, keyin ko'rsataman. Oh, balla, nimani ko'rsatasiz, tog'a? Shu yerda ko'rsating. Yo'q, qarangda, siz aytyapsiz. Yo'q, qarangda, men keyin man sizga oldindan aytib qo'yayda, men такой романтичный erkaklarni yaxshi ko'ramanda, oyog'imni barmog'idan o'pib, keyin mamushchamni klitorlarini o'pganni yaxshi ko'ramanda. U og'zingizda tishingiz yo'q-ku, keyin men mamushcham klitorlarni tishlab tishlashni yaxshi ko'ramanda, u tishingiz yo'q-ku, qanday tishlaysiz? Tishlamay yuravermanda. Nima qilgan? Tishlamay yuravermanda. Ha, tishlamay. Yag'ingizdan. Nima qaytaring, qaytaring. Yaqinroq o'tirib oling, qaytara oling aka, eshityapman sizni. Labingizdan. Oh, billa, labimni o'pasiz. Bu tishingiz yo'q-ku mani labimdan o'pgani. Juda yaxshida. Tishlamay. Ish qilib shoshoncha sasimaydimi? Yo'q. Har kuni yuvasiz shoshonchani. Yig'amiz. Yotib. Ha, hozir bir minut kelaman. Gapiravering, endi eshitaman sizni. Ikki qulog'im sizda. Ha. Ha. Oldi jonim, man seni zanjirajam, efirda o'chirasam seni zanjirajam. Ha, keyin? Nima deysan? Ay, yo'q, sizga aytmayapman, yana bitta erimga aytyapman-da, senga telefon qilaman, WhatsAppda seks qilamiz deyapman. Ha, bizgachi? A, sizga ham qilaymi? Ha. Oh, блядь. Kartangizda necha pul bor? Hmm? Kartangizda qancha pul bor? Karta nima qilasiz ikkovimiz? A, menga pul kerak. Yibila, menga pul kerak. Ha, o'zim ko'rsataman boray. Nimani ko'rsatasiz? A, bitta ko'raylik shu yerda bitta ko'raylik. Tishlaringizdan o'llaydi. Bo'pti. Mayli. Ha, endi gapiravering, eshityapman. Nima deyapti akajonim? Shuni deyman. O'lay sizga, o'lay sizga, qo'qonda bo'lay. Jonim, adajonisi, o'lay sizga. Atajonisi, bitta shoshunchasi ko'rsating. Hmm? Bitta tilingizni ko'rsating, dadajonisi. Bitta ko'rsating, ekranga yaqin olib kelingda telefonda. Ko'zingiz ko'rinyapti, tilingiz ko'rinmayapti. Tilingiz yo'q, mana tilingiz uzun ekan, tilingiz uzun ekan. Oxirgi tog'a, sizga zo'r savolim borda, tog'a, oxirgi marta o'mda ta'mini yalaganingizda qanaqa bo'lgan? Yo'q, yalaganim yo'q. Ha, to'ka sikkansan, yalamagansiz. Og'ziga berganmisiz birontasini? Siz? Yo'q. Ha, yo'q, unda ham bermagansiz. Ha. A, shunda o'zi faqat menikini yalaysiz, tog'am? Mana. Ko'kragingizga Ko'kragingizga ketdimi? Ko'kragimga nima qilay, ko'kragimga? Voy, kattami? Ko'kragim, ko'kragim nima qiladi? Shoshonchani размер i nechi? Qo'lingizni oling, nima yopib oldingiz? Ha? Sizga aytyapman, endi ana qo'lingizni oling, ana ko'rayapsiz endi. Ey, men qarang. Ye, bila. Ye, bila, qayerga ketdi aka?